BS gazobeton zavodi Yevropaning zamonaviy Aircrete Europe ishlab chiqarish liniyasi bilan jihozlangan. Korxona yuqori aniqlikdagi avtomatik va super silliq yuza hosil qilib kesuvchi liniyalar, mahsulotlarni bir joydan ikkinchi joyga olib o'tuvchi kranlar va travers tizimlari, dozator tizimlari va avtoklav kameralaridan iborat. Har bir bosqich og'irlik, harorat va bosim datchiklari orqali nazorat qilinadi. Bu esa mahsulotning barqaror sifatini kafolatlaydi. Markaziy boshqaruv tizimi PLC SCADA butun jarayonni to'liq avtomatlashtirib, inson omili ta'sirini kamaytiradi va sifatsiz mahsulot chiqish ehtimolini minimal darajaga tushiradi. Liniyaning ishlab chiqarish quvvati kuniga 1100 metr kub gazoblokni tashkil qiladi. BS gazobeton zamonaviy ishlab chiqarish uskunalariga ega, xalqaro standartlarga mos keladigan gazoblok tayyorlaydigan hamda O'zbekistonda qurilishning kelajagini shakllantiradigan zavod.